Yo'rinja chiqdimi? Assalomu alaykum. Necha so'm bu sizi? 18 ming so'mdanmi? Bitta azalak kelishtirib bering xalqqa buni. Ina bunangiz necha so'm? Ismoil akangiz necha so'mdan? 15 ming so'mdan. Ish olib donib qo'ysalar, bemalol kelaverasizlar. Bu akam ishi dehqon bozorda turadilar, xudo xolasa. Yaxshi, sog'dan salomat bo'ling. Assalomu alaykum, aziz hurmatli YouTube muxlislari, aziz bizlarni kuzatuvchi insonlar, hurmatli Karvak TVning kuzatuvchilari, подписчиklari. Bugun biza siz bilan yana ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun biza Xorazm viloyati Xazarasp bozorining narxlari, meva mevaz narxlarini dehqon bozoridan narxlar bilan tanishtirib chiqamiz. Bugungi sanamiz aytib o'tamiz. Bugungi sanamiz 14 fevral, haftaning 6 kuni, 2026 yil. Shu o'rinda dollar yevro kurslarini aytib o'tamiz. 100 yevromiz 1 million 420 ming so'mdan olib turgan ekanlar. 100 dollarimizni 1 million 217 ming so'mdan va 1000 rublimizni 156 ming so'mdan olib turibdi ekanlar. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yinglar va shu videomizga like bosib, do'stlaringiz bilan ulashib qo'ysangizlar biz xursand bo'lamiz. Bir yandan hozir qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hammangizga omad, sihat, salomatchilik tilaymiz. Ko'rib boraverasizlar. Akim, Xudo yaxshimisiz? O, zo'r. Assortimentlari zo'rni aytgansiz-ku. Qana, ana yuzimdan necha bo'ldi bular? Uzumlar 30'dan da. O, bu dahshat-ku bey. Anarkını 35 var. Çıkarım. Mana qarang, Xudoy aka. Bir hozir bir narsa chog'iring axir. Bir homilador ayollarimiz uchun, kelinlarimiz uchun bir narsalarıngiz sizni bir topib berib bilasizmi shu kerak narsalar bo'lsa? Bexidismi? Hammasi topilsa oladi. Ayting nomeri. 94'ten 233 07 00. Dastlab kelganlar bo'ysa. Mangola ba, ananaslar, erzaklar çıkan. Dastlab kelganlar adam. Xorazm bo'ylab. Inang. Hamma narsa. Ina bu o'zingiz necha bilasiz? Bu ananaslar ama sıkıyor. Inamınız. Onu 16'da. 16 berasizmi? Ananaslar ham ananas necha berasiz? Ananas 10 bin som, 20 bin som izine. Ho, Ana 10'luk ananas. 10 ming so'mdan. 10 bin som. Yomon zarar tutasiz narxlari. İnan bunu Kiloga ayting, siz Beramiz. Kiloni ayting, xalqi bizda ko'p odam kilo ko'radi-da. 22 bin som. 22 mingdan bang. Kivilang 20. Bananaschi? Bananı 24'te. 24 beraman deydi. Bemalol telefon nomerini aytdik, bemalol. 20 bin somdan düşer. Ho, dim arzonlasizku. Oho, ine. Azizlar, xudo xolasa. Yaxshi savdoningiz bo'lsa aka, salomat bo'ling. Yaxshi. Mana kartoshka necha so'm bo'lib turibdi aka? 7 ming so'mdanmi? 5'ten. Lavlagi 5 dan mi? Piyoz necha bo'ldi? Piyaz 2,5, 4,5. 2,5, 4,5. Bu qizil piyozda 2,5dan, bular 4,5dan, e? Bo'ladi. Yaxshi savdoningiz bo'lsa. Maşın mı? Assalomu alaykum. Almalar necha ekan? Almalar bular 12 ming so'm. Bular 12 mingdan mi? Bular kont almamang shular. Shular kont alma. 12 mingdan ming bular. 12 ming so'mdan. Nelar bular? Mandarin mi? Nima dedi bular? Ha. 13 dan. Медовка nang? 22 ming so'm. Banan necha so'm bo'ldi? 24 ming so'm, ey. Nashotalarning? 20 ming so'm. Yaxshi savdoningiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xudo xolasa ining qizil almalar ham bor ekan. Bir alma necha ekan? Assalomu alaykum. 18 20 dan ming. Guruch necha so'm? Loya? Moshnang? Mosh ham 20 deydilar. Yaxshi savdoningiz bilan salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Siz zelilan cho'ltdi. Zo'rmi? Savdolar zo'r bo'lib turibmi? Zo'r, yine. Kishim. He, inan kerak. Ayting, narxlar ayting qani. Bular 1000 so'mmi? Emasdan 8-10 mingdan beraman. Ha, молодец. E bular ne? Buni 5dan yanına bir de qo'shib beraman. Qo'shib beraman deydilar, yine. Qo'shma. Rediskangiz ham bor qarab. Rediska ham uchisi 10 beraman. Yine. 5 ming beraman. Men deydi, men o'zim shu hamma hisobga olaman-da. Limon necha? Limon 45. 45. 45 35 ang. Yine. Shu epkamiz donib qo'yasizlar, hamma oti poylari bilan qo'shib zakonni zo'ratib beradilar. Yaxshi savdoningiz bo'lsa, opa, salomat bo'ling. Uyda necha so'm aka? 40 ming so'm. 40 ming so'mdanmi? Eriklarning? Chetdagi payvandlar 45dan. Bilaman. Hava. Ha? Ya bularni nima? 15, arkadagi 18. 18 ming so'mdan deydilar ular. Embiringiz necha so'm bo'lib turibdi? 45dan. 45 dan. Moshina bu ne? Gelishga necha so'm? 10 ming so'm. 10 ming so'm deydilar. Yaxshi savdoningiz bo'lsin, salomat bo'ling. Tamam. Enor, местный enorlamang bular? Ama местный Necha so'm bular? Irisi 30, 28 atib beraman. Ish irisi nima? Ya yeb siyrang. Bergisini 28 aytib berasizmi? Bergini 25, 23 Mana atib beraman. 23 aytib beraman deydilar. Inab almalar nima dey alma? 12 ming. Kont alma 12 mingdan ming. İri iri. İri iri deydilar. Benim 12 mingligi bor, 10'luku bor. 10 keyin 10 inab qizilingiz ne? Qizil alma, yani qirg'izin alması Aha. 20 ming so'm. Tamam. Bergi Jizzax 16 ming. Ya bular 16 ming so'mdan. Bananingiz necha so'm Osiyo? 24 ming so'm Osiyo bana. Arzonlabdi. Almalar 13 ming so'm. so'm. Enang arzonlatdi. Yana shopgan donib qolsalar bemalol kelaverasizlar Hazorasp bozorida. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Omon etmisiz? Inoyati real voqening. Ha? Yeshga 19 ming so'm. 19 ming so'm. Kilog'i 20 ming so'm. Kilo 20 ming so'm. Kilosi 15 ming so'm. Aha. Kilosi yeshga 24 ming so'm, kilog'i 25 ming Kilo so'm. 25 ming so'm. Inabla yesh xalta 16-17 ming so'm. Ava. Kilo 20 ming so'm. Kilo 20. Bular yeshga 24, kilo 25. Bolg'aratskiydan bor ekan. Bolgarskiy 40 ming so'm bo'ldi kilog'i, yeshga 33 ming so'm. Chesnok ne? Chesnok xaltasi 210 ming so'm, kilog'i 24 tushadi. Enangga bir yaxshi tatim. Av yaxshi ko'rsatingmi? Yaxshi tatim zo'r olib turibdi buni. 20 26 ming so'm. 26 ming so'm bu da. Tamam, shavatga bu. Eslating telefon nomeri. 93 745 0030. Bodring ham ko'rsatib bering qani narsani. bor. Yaxshisini. Baba. Bor axang ko'rsatib beramiz hozir. Bazen 2 3 4 5 kilo bor. 5 kilo bor deng. 20 ming so'mligini berdim ballara 20 ming so'm 16 kilo. 20 mingdan berdingizmi? 20 mingdan berdim yine 16 kilo 20 mingdan yarım kilo qaytib 320 ming. Enang azizlar, xudo xohlasa. Alavering. Bemalol telefon raqamini ursangizlar, dastlabkingiz bor axang. Satgan xudo xohlasa Urganchdan Bag'atacha keladi, Azorsacha. Hazorsacha. Toprak qalabani neng? Bitsa o'zimiz chiqsa keyin o'tamiz. Yaxshi bo'ldi. Savdongiz bersa salomat. Yaxshi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bolalar necha oldi? Assalomu alaykum. 45 dan ming? Shular hammasi ming? Sal qimmatlab deng, bu yerda narx ko'tarib deng ozroqgina. Bu nengiz neng? Bu necha oldi? 15 ming so'm. Enang azizlar, xudo xohlasa bu yerda hamma yerlar bor bu yerda. Limoncha berdingiz yoshilli? Limon 40 ming so'm, 45 ming so'm. 40 ming so'm, 45 ming so'm. Savdo va salomat bo'ling azizlar, xudo xohlasa. Cho'ptagan assalomu alaykum. 3,5 mingdan berdingizmi? O'ptinmi bu nechik bu? Setga yemang. 2,5 ming so'm. O, zo'r narx, sinibdi narxlar, inonamanglar. Arzonlabdi. 21 oldu. Narxlar sinibdi. Osiyo bananınız necha oldu? Yoshga 23, Yoshga 23, kilo 24. Kilo 24 dedilar. Apelsin neng? 14, 14, 14, 18, 18. 13 Aha. ketaveradi. Ketaveradi. Yine azizlar xudo xohlasa. Bular neng? Nashotalar necha oldu? 19 berdi. 19 ming so'm dedilar. Savdongiz bilan salomat bo'ling. Kim bular? Salomat. Ular 25, 20. 25 20 dan eng. Meda yerisine qarabman. Bo'ldi. Zo'r almagan. Necha berdingiz buni? Assalomu alaykum. 20 mingdan berdingizmi? 20 ming so'm dedilar. Yaxshi savdongiz biz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ishchi. Yo'lda bo'larsiz? Qani enonlarni narxi qancha arzonladimi, qimmatladimi? 20 ming so'm. Setka yemang. 18 berasizmi? 18 dedilar. Yana shu Ağamızdan olib qo'yasizlar, bemalol kelaverasizlar. Yaxshi, savdongiz bersin. Nechta? Jalimiz, omad etmisan? Qani nega savdoni qizdirib turibmisan? Do'ngizsan-ku, nima bo'ldi? Qo'llarimiz qizdiraman deb. Ha, qo'llarimiz qizdiraman, to'xtatdim. Bu necha so'm bo'ldi? 23 oldi. 23. Arzonlatdimi, qimmatlatdimi bitta? O'rta. O'rtacha bo'ldi. O'rtacha deydi bola. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shuni bilaman, yaxshimi? Ne, kedilar necha bo'ldi? 6 mingdan ming. Arzonlatavering yaqinda qarab, bahor yesinlar zaydi bahor qag'i. Arzonroq bering yaxshi. Yaxshi, savdongiz bersin, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Kedilar necha bo'ldi ekan? Endi kedi desak Xorazmda, lekin asli qovoq desak to'g'ri bo'ladi. 7 dan ming bo'ladi kilosi. 7 ming. Qovunlar necha so'm? Ketaveradi, ang? Meydasiga qarab, ma'nosina qarab bu. Bo'ldi, yine 5 ming ham bor deydi. Telefon nomeri qoldirib bilamizmi? Kelaveradi, ang? Bo'ldi, yaxshi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshi. Yaxshi.